Assalomu alaykum do'stlar. Mana navbatdagi 2 qavatli high-tech dizayndagi darvozamizni o'rnatib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Darvozamiz bilan tanishtirib qo'yamiz. Bu safar darvozamiz 320 ga 342 razmerda bo'ldi. Xo'p, darvozamiz 2 qavatli shumkali bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Juda mo'shni darvoza. Xo'p, yonlariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, xo'p, qora rangdan foydalanib, o'ziga xos holatda chiqardik. Xo'p, darvozamizni tepalariga esa panjaradan foydalandik. Ichkari yorug'lik, shaboda kirish uchun. Xo'p, kuchkalari ham juda o'ziga yarashgan chiqdi. Zamokimiz esa Zuber zamok. Shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin. Telefon nomerlarimiz pastda qoldiriladi.